To'g'ri, bizada to'y bo'lmagan, hech narsa bo'lmagan sababli uni oilasi meni istamagan va vaholanki mandan ham yoshi katta va san'at ahlida bo'lgan bir hurmatli, e'zozli insonni oilasini gelin bo'layotir. Va bundan man xursandman, baxt tilayman haqiqatdan, chin qalbimdan, hech bir e'tirozlarsiz, chunki bizani hayotimiz, ya'ni ilishkimiz, bizani bir oilamiz, ya'ni ko'p keyin bizni oramizda hattoki farzandimiz ham bo'lmaydi, u farzand faqat maniki. Bugun man indamay turgan bo'lsam, jim turgan bo'lsam, o'g'limni g'ururi uchun, chunki mani o'g'lim hali katta bo'ladi, shu vaqtinda so'raydi: "Opa, ona, manda shunday holatlar nechun bo'lgan?" degan vaqtinda man unga chiroyli javob berishim uchun jimman. O'g'lim "Shunday vaqt bo'ldi, shunday bo'ldi, shunday vaziyatlarni yashadim" deb aytib bilishlik uchun man hozir o'zimni yaxshi qo'lga olib olganman, alhamdulillah.